Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tasarrufidagi Paxtaoy maktabgacha ta'lim tashkilotida O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Aziz Igramovning 2023 yil 26 yanvardagi topshirig'iga asosan ota-onalar va jamoatchilik vakillari uchun ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Andijon shahrida joylashgan maktabgacha ta'lim tashkiloti 360 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirda mazkur maskanda 300 nafardan ortiq bolajonlar ta'lim va tarbiya olmoqda. 12 ta guruhdan iborat ta'lim tashkilotida malakali mutaxassislar mashg'ulotlarni rus va o'zbek tillarida olib boradilar. Bu bolalar uchun tanlash imkoniyatini beradi. Ochiq eshiklar kuni ishtirokchilari maktabgacha ta'lim tashkilotida takomillashgan ilk qadam davlat o'quv dasturi hamda O'zbekiston Respublikasi ilk va maktabgacha yoshdagi bolalar rivojlanishiga qo'yilgan davlat talablari asosida 5 ta faollik markazlarida tarbiyalanuvchilarni kasbga qiziqtirish borasida olib borilayotgan ishlar va ta'lim jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Mana bugun ochiq eshiklar kunida o'zgacha bayram, o'zgacha shukuh. Farzandlarimizning ushbu ta'lim muassasasida ta'lim olayotgandan biz ota-onalar benihoya xursandmiz. 5 ta tashabbus doirasida amalga oshirilayotgan ishlar, bolajonlarimizning har bir bayram sanasida o'zgacha teatrlashtirilgan sahnalardagi ishtiroki, quvnoq bolalar sifatida juda ko'p tadbirlardagi ishtiroki bizni benihoya quvontiradi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu muassasada bolajonlarga davlat standartlari asosida ta'lim va tarbiya beriladi. Unga ko'ra maktabgacha ta'lim tashkiloti zamonaviy talablarga mos holda tashkil etilgan. Tarbiyachilar bolajonlarni sog'lom va har tomonlama yetuk voyaga yetishi uchun ta'lim tarbiya jarayoniga samarali usullarni joriy etishni bosh maqsad qilib olgan.